Siz bir necha oydan, balki bir necha yildan beri ingliz tilida speakingingizni yaxshilamayapsiz, ingliz tilida ravon gapira olmayapsiz. Aynan shuning uchun ham YouTube ga kirib, ingliz tilida gaplashish, qanaqa qilib speakingni rivojlantirish bo'yicha videolarni qidirishni boshlagansiz va shu videoga kelgansiz. Men sizni tabriklayman. Hozir mana shu videoda siz kuniga yarim soat vaqt sarflab ingliz tilida ravon gapirishni usulini o'rgataman va bu usul mana o'zimni o'quvchilarimda ham, o'zimda ham juda ham zo'r ishlagan. Videoni oxirgacha tomosha qilish tavsiya beraman, chunki videoni oxirgacha ko'rganlarga mana speaking rivojlantirish bo'yicha yana bitta bonus sovg'am ham bor. Shuning uchun videoni oxirgacha ko'ramiz, kuzatamiz va agar speaking rivojlantirish bo'yicha sizda savollar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirsangiz bo'ladi. Bo'lmasa, boshladik. Ko'pchilik ingliz tilini o'rganayotgan o'quvchilarning asosiy muammosi bu grammatikasini zo'r o'rganadi, lekin o'sha grammatikadagi o'rganayotgan narsalarni speakingda ishlata olmaydi. Yoki umuman speaking qilishga qo'rqadi, ingliz tilida ravon gapirish yoqda tursin, o'zini tanishtirishga ham qiynaladi. Men mana shu toifadagi o'quvchilar bilan shu vaqtgacha mana 6 yildan beri ishlab keldim va ularga juda ham ko'p usullarni tavsiya berganman. Ularning orasidan eng qiziqarlisi va odamni zeriktirib qo'ymaydigan bitta usulni xossaligi ulashaman. Buni nomi shadowing. Bu shadowingga har xil usullari bor. Shadowing o'zi ham, lekin men o'zimni ishlaganini va o'quvchilarimni ishlaganini ulashmoqchiman. Demak, birinchi qadam siz hozirgi vaqtda o'zingizni ingliz tili darajangizni bilib olishingiz kerak. Ya'ni ingliz tili darajangizni aniqlashingiz kerak. U bo'lishi mumkin elementary, pre-intermediate va hokazo. Siz hozir o'zingiz darajangizni aniqlab oling. Mana bu veb-saytga kirib ham o'zingizni ingliz tili darajangizni aniqlab olsangiz bo'ladi, yoki bo'lmasa mana tepada video bor. Video chiqadi, ssilkasi. O'zingizni ingliz tili darajangizni aniqlash bo'yicha biz video qilganmiz, test qilganmiz. O'sha testni boshdan oxirgacha o'tib, o'zingiz darajangizni aniqlab olsangiz bo'ladi. Undan keyin bu videoga qaytsangiz ham bo'ladi. Xo'p, demak, birinchi qadam o'zingiz darajangizni aniqlab olish, ikkinchi qadam bu o'zingizga darajangizga mos bo'lgan navigate va headway kabi kitoblarni olasiz. Uni Chorsudan olsangiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasa bizani English Focus Telegram kanalimizda ssilkasini tashlab qo'yaman, pastda opisaniyada. Kitoblarni elektronisini ham olsangiz bo'ladi, audiosi bilan. Xullas, kitobni olamiz va uni ichidagi audiolariga hujumga o'tamiz. Aynan o'sha kitobda navigate yoki headwayda audiolarni yozilgan formati ham bor, ya'ni skriptda ham bor va audiolarni o'zi ham bor. Siz u kitob ichidan faqatgina dialoglarni qidirasiz. Ya'ni dialog bu ikkita odamni bir-biri bilan suhbati. Aynan o'sha dialogni bir nechtasini qidirib topamiz. Birinchi yunitdan boshlab uni eshitishni boshlaymiz. Bu uchinchi qadam. Dialoglarni eshitamiz va eshitib matnni, o'sha ketayotgan dialogni ma'nosini chiqarishga harakat qilamiz. Ya'ni tushunib olishga umumiy. Ya'ni nima gap so'z bo'yapti bu audioda? Kimlar nimani gapiryapti? Shu narsalarga ahamiyat beramiz va eshitib chiqqanimizdan keyin boshdan oxirgacha bir marta yoki ikki marta bilmadim, tushunganingizcha ichidagi yangi so'zlarni yodlashimiz kerak. Ichidagi yangi so'z chiqishi mumkin, bu 4-chi qadam uchun ichidagi yangi so'zlarni yodlaymiz va yodlab bo'lganimizdan keyin endi 5-chi qadamda siz o'sha audioni boshdan oxirgacha 5 marta pauza bilan, 5-10 soniya pauza bilan takrorlaysiz. Ya'ni gapirayotgan spikerni orqasidan qaytarasiz. U nima desa, xuddi shunaqa ohangda, xuddi shunaqa tonda, talaffuzda bir xil tempda qaytarasiz. U audiolar bo'lishi mumkin 5 minutlik, 3 minutlik, 2 minutlik, farqi yo'q. Nima uchun aynan qaytarish deyapman? Siz ahamiyat bersangiz, bundan oldingi qadamlarda birinchi, o'zingiz darajangizga mos bo'lgan audioni tanladingiz. Ikkinchi, siz o'sha audioni eshitayotganingizdagi ma'noni aniqlashingiz kerak bo'ldi. Yangi so'zlarni yodlab olasiz va matnni tushunib bo'ldingiz. Tushunib bo'lganingizdan keyin endi uni takrorlab, talaffuzi, o'sha so'zlarni, gaplarni ma'nosini tushunib bo'lgandan keyin talaffuzini moslashtirish kerak o'zimizdan talaffuzimiz bilan. Ya'ni bu ingliz tilida speakingni rivojlantirishga juda ham qo'l keladigan usul. Xo'p, endi 6-chi qadam ham bor. Bu ozgina qiyinroq, lekin 6-chi qadam bu usulda juda ham muhim hisoblanadi. 6-chi qadamda siz diktofonni olasiz va o'sha 5 marta takrorlab chiqqan audioyingizdan xulosa, ya'ni
nimani tushundingiz o'zi? Shuncha eshitdingiz, shuncha talaffuz qilib chiqdingiz, ma'nosini tushundingiz. Nimani tushungan bo'lsa, shuni og'zaki ingliz tilida diktofonga gapirib berasiz. Diktofonga gapirib berishdan asosiy maqsad bu sizni ingliz tilingizni tabiiy ravishda chiqarish, ya'ni speakingingiz tabiiy chiqishi. Speakingingiz tabiiy chiqadi va buni natijasida siz xatolar ham qilasiz. Ya'ni gapirayotganingizda har xil xatolar bo'lishi mumkin. Bu xatolarni diktofon sizga yozib oladi. Diktofonga yozib bo'lganingizdan keyin yana o'zingizni ovozingizni eshitib chiqasiz, ya'ni o'zingizni fikringiz nima degansiz. Eshitib bo'lganingizdan keyin undan grammatika, so'z boyligi, ravonlik, bundan tashqari o'sha talaffuz, shular bo'yicha, ana shu to'rtta narsa bo'yicha o'zingizni speechingizni, ya'ni nutqingizni tekshirib chiqasiz, analiz qilib chiqasiz va daftarga o'zingizni xatolaringizni yozib olasiz. Qaysi zamon ishlatyapsiz? Qaysi zamon noto'g'ri ishlatyapsiz? Yana qanaqa grammatik xatolarni qilyapsiz? Qaysi so'zni noto'g'ri ishlatib qo'ydingiz sizning fikringizcha? Talaffuz bo'yicha qaysi so'zni noto'g'ri talaffuz qildi? Shularni hammasini analiz qilasiz. Analiz qilib bo'lganingizdan keyin yana xuddi shu usulni har kuni davom ettirib takrorlaysiz. Tavsiya beraman, kuniga yarim soatdan oshirmang. Nimaga? Chunki yarim soat, bir soat, ikki soatlab qilsangiz, bu yaxshi albatta, lekin zerikib qolishingiz mumkin. Shuning uchun kuniga yarim soat, aynan speakingingizni rivojlantirish bo'yicha bitta yoki ikkita audiodan foydalanib, shu ishni qilsangiz, 60 kundan keyin juda ham zo'r natijaga erishasiz. Speakingingiz o'zgarib ketadi, o'z tanimaydigan darajada ingliz tilingiz zo'r rivojlanadi. Chunki men o'zimda ham, boshqa o'quvchilarimda ham buni sinab ko'rganman, ish bergan, speaking rivojlantirish uchun foydasi bor. Bizda English Focus onlayn maktabimizda o'qiyotgan o'quvchilar aynan shu usuldan foydalanib bo'lgandan keyin ustoz, bu usulni nima uchun oldindan aytmagansiz deb aytishgan va shu paytgacha men bu usulni hammaga ham aytmaganman. Endi men sizlarga ulashyapman. Agar English Focus onlayn maktabimizga a'zo bo'lishni xohlasangiz, englishfocus.uz saytiga kiramiz, batafsil ma'lumot olamiz va bizani onlayn maktabimizga yozilsangiz bo'ladi. Bunda biz Britaniyaning Oxford universitetini Navigate kitobidan darslarni o'tamiz. Ingliz tilining hamma qobiliyatlari rivojlantiriladi. Uyga vazifalar, kuratorlar, ya'ni mentorlar tomonidan to'g'rirog'i tekshirib boriladi uyga vazifalarni har doim va darsda bo'yicha tushunmagan joyingiz bo'lsa ham, kuratorlar onlayn Telegramdan yozib savollarga javob olsangiz bo'ladi va undan tashqari biz haftada 2 marta onlayn maktab o'quvchilari bilan speaking club uyushtirganmiz. O'zingizni darajangizga mos bo'lgan o'quvchilar bilan kirib speaking clubda qatnashsangiz ham bo'ladi. O'quv markazida de bilsanglar, bir oyda 12 ta dars bo'ladi, offline darslar, lekin bizda onlaynda bir oyda 24 tagacha, ya'ni 2 barobar ko'proq dars olsangiz bo'ladi va natijada 2 barobar tezroq ingliz tilini o'rgansangiz bo'ladi. To'lovlari unaqa qimmat emas. Englishfocus.uz'ga kirsanglar, veb-saytda hamma ma'lumotlar bor. O'zingizga qulay tarif tanlab yozasiz bo'ladi. Albatta, bu English Focus loyihasiga qo'shgan hissangiz degan bo'ladi. Sizlar bilan Kamina Farhod Hakimov bo'ldi. Ha, aytgancha, bonusim bor degan edim, sovg'a bor degan edim. Telegram kanalimizda speaking rivojlantirish bo'yicha qadamli reja PDF faylini tayyorlaganman. Ssilka orqali o'tamiz. Ham Navigate kitobiga ssilka qoldiraman, shu Headway kitobiga ham, yana o'sha aytgan qadamli rejaga ham ssilka qoldiraman. Onlayn maktabimizga yozilish bo'yicha ham ssilkalar bo'ladi. Hammasi opisaniyada o'tamiz. Sizlar bilan Kamina Farhod Hakimov bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa albatta bitta like bosib qoldiringlar. Bundan buyog'iga mana shunaqa formatdagi videolarimiz ko'proq chiqaveradi. Sog' bo'linglar.